Assalomu alaykum hurmatli kuzatuvchilar, ayni paytda bizni tomosha qilib turgan do'stlar. Bundan 1-2 kun avval Farg'onalik bir onaxonni birozgina tushunarsiz bo'lsa-da video murojaatini e'lon qilgan edik, hamda to'liq videolarni tez orada taqdim etishimizni ham aytib o'tgan edik. Mana orqamda hech kimim yo'q, faqat prezidentim bor, ishonaman sizga iltimos. Haqiqat bor deysiz, haqiqat yo'q topilmadim. Ammo yangi yilda yaxshi kutgan bo'lsa, men buncha noq qilib berdim bolalarimga. Aynan shu masala yuzasidan biz o'rganish olib boryapmiz, hali yakuniga yetgani yo'q. Bu masala sud jarayonida ketyapti. Ushbu mavzu yuzasidan aslida holat qanday bo'lgan, nimadan boshlanganligi to'g'risida dastlabki videoni e'lon qilamiz. Bizda bu mavzu yuzasidan ma'lumotlar juda ham ko'p, bitta-bitta e'lon qilib boramiz. Hozirgi paytda qamoq ehtiyot chorasi kirgizilgan Abdullayeva Nargizapani ishi bo'yicha bilganlarni gapirib beraman. Abdullayeva Nargizapa 2019-yilda tanishgan Rustam Abdullayev bilan. Nargizapa tanishdan maqsad o'zini zavod proyekti bo'lgan, o'sha proyektini yurgizish maqsadida tanishgan. Rustam o'zini investor deb, katta investorman deb tanishtirgan. Toshkentda ko'p tashkilotlarga gapim o'tadi. Nimaga proyektga yetarli darajada yordam beraman degan. Shu tariqada tanishgan. Keyin yillar davomida Rustam aldab kelgan, lekin uni bilmagan Nargiz opa. Shuna qilib Rustam aldashidan maqsad bo'lgan, maqsadi shu men chexlarga uchrashgan. Birinchi chexlar bilan Zoom orqali shartnoma tuzishgan. U hatto Daliyev Axtam aka, chexlarning vakili Yevgeniy, Nargiz opa, Rustam birga bo'lishgan. Zoom orqali blok kompaniyasining rahbari Limberskiy bilan shartnoma tuzishgan. Shartnoma shartlariga asosan shunaqa bo'lganki, O'zbekiston Chexiya blok kompaniyasiga o'sha proyektni podключ noldan qurib berish uchun 7,5 ming yevro, adashmasam shunaqa deb o'tkazishlari kerak bo'lgan. Shundan keyin nima Zoom uchrashuv tugagan. Nargiz opa Rustam akaga, men qanaqa qilib bu pulni topaman, menda unaqa uncha pul yo'q, men o'zingiz bilasiz, noldan ko'tarilishga harakat qilyapman desa, sen xavotir olmagin, men u pulni hal qilaman. Sen bo'lib qolgan firmalarimni, nimalarimni yurg'izib berasan degan. Men senga pul beraman degan. Pul berib turasan menga degan. Shu tariqasida vaqt o'tgandan keyin 2021 yil yoz oyida Rustam aka kelib Nargiz opaga shot ko'rsatgan. U shot, lekin nima bo'lgan? Qalbaki bo'lgan. Nargiz opa uni tushunmagan, unaqa ishga birinchi marta aralashgan uchun umuman xabari bo'lmagan. Shuna qilib vaqt o'tdiki, Rustam aka shu shot ko'rsatgandan keyin pul so'rashni boshlagan. Nargiz opa birinchi bo'lib Rustam akaga 2021 yil avgust oyida 28-mi avgust, xullas juma kuniligi aniq esimda. Juma kuni 22 ming AQSh dollari bergan. U 22 ming AQSh dollarni men va bitta yosh katta ayol guvohi bo'lganmiz. Nargiz opa berganini uni Artel sentrdagi, o'zimizdagi Farg'ona shahridagi Artel nimasini, nima deydi, magazinining yonida o'sha yerda bergan. 5 minut gaplashib oldimizga qaytgan. Shuni ko'rgan. Undan keyin yana Rustam aka pul so'rashni boshlagan. Pulni shuna so'ragan, aytganki, men bu pulni olavergin, o'zingdan bo'lmasa birovdan olgin. Men chetdan go'sht bilan shakar olib kiryapman. Olib kirib, uni oborot qilamiz. Oborot qilib O'zbekistonga tarqatganimizdan keyin bizga yaxshigina foyda qoladi degan. U foydani ikkovimiz o'rtada bo'lib, olgan odamingga ham yetarli darajada foyda chiqarib bera olaman degan. Shu tariqasida yana Nargiz opa oktyabr oyida 18 ming AQSh dollari Rustam akaga bergan. Uni ham men va Nargiz opaning o'g'li Asadbek, Nargiz opam o'zi uchovimiz guvohligimizda Universal bankni bankomatining yonida kelib shomga yaqin Rustam aka olib ketgan. Undan keyin vaqtlar o'tib, noyabrda oxirida Rustam aka Nargiz opaga yozgan. Men Mo'ynoqdagi orol, qurib qolgan orolni nimani oldi, yangi nima sotib oldim, fabrika sotib oldim degan. Fabrikani yurg'izish kerak degan. Menga chevar qizlar kerak degan. Chevar qiz topsang, atta xalqi ishsiz. Biz shu tariqasida o'zimizga sotib olmoqchi bo'lyapmiz. Ishsizlarga ish beramiz degan tariqasida bizga rosa ham nimalar, naloglari rosa kam bo'ladi. Rosa prezidentimiz Mo'ynoqni ravnaqi uchun
yaxshi nima proyektlar qilinglar deyapti. Degan attiyam zavod nomini Mo'ynoq Ravnaqi deb qo'yganman deb aytgan. Shu tariqasida Nargiza va ikkita chevar qiz topgan. Nargiza va Mahbuba ismli qizlar uchovlari Farg'onadan Toshkentga ketishgan. Borib Toshkentda Rustam aka bilan ko'rishib, keyin Mo'ynoqqa ketishgan. Mo'ynoqda bir hafta davomida ishlashgan, Nargiza aka sexlar ko'rsatgan, mana mana shu sotib oldim men, o'zim biznesim shu Sharof ismli shaxs bilan men bitta yurg'izaman deb shunaqa deb tushuntirgan. U Nargiza bilan Mahbuba ismli qizlarga ham, Kirill bilan yana qanaqadir ishchilariga ham Nargiza padan pul olgan, oylik tariqasi o'sha bir hafta ishlaganiga. Yo'l kiralarigacha Rustamni nimasini gostinisasini pullarigacha Nargiza paga o'ziga to'lattirgan, sen berib turarkan, men senga keyin to'liq qilib hammasini qaytaraman. Hozir menda shu nima zavod sotib olganim uchun mablag'im yo'q, hisob qolmadi hisobda boshlandigan. Nargiza opa hayron bo'lgan o'sha paytda ham o'sha dekabr oyida 2021-yilda Mo'ynoq Ravnaqining ochilishi bo'lgan, hamma to'plangan, o'sha Nukusda ham hokimiyatlari nima qilishgan, nima deydi? Ochilish marosimi kelishganda Rustam aka o'zi so'zga chiqmagan umuman. Chiqmasdan o'zini kameradan olib qochgan. Faqat Sharof ismli shaxsni chiqarib, o'shani gapirtirgan, "Men sherigim bu" deb. Keyin bir haftadan keyin qaytib kelishgan. Qaytib kelishib, yana keyin Rustam aka yangi yillarda o'tgandan keyin otasini og'ir bo'lib qolganini, Nargiza opaga Farg'onaga jo'natib yuborayotganini, uni ukasi Olim ismli shaxs olib kelayotganini aytgan. Uni surishni nimaga olib borishini, doktorga olib borishini, nima bo'layotganini bilishini aytgan. Nargiza opa kutib olgan dadasini, kutib olgan qizining yoniga borib 3 kun qaratgan. Lekin otasi umr e'tibor ekan, u vafot etdi. Nargiza opa qo'lda vafot etdi. Rustam aka keyin keldi. O'lish xarajatlarini ham Nargiza opadan oldi Rustam aka o'shanda. O'shanda menda otasi tushgan o'lib qoldi, tushgan ahvolda qoldi. O'shaning uchun ham miyasiga pul sig'mayapti degan maqsadda Nargiza opa yordam tariqasida unga pul berib jo'natib yuborgan. Keyin yanvarda Rustam aka yana keldi, kelib ofisimiz oldi, Nargiza opani olib, Nargiza opaga buyruq bergandi, magazinlar qaragin, arendaga magazin ochamiz, yurg'izamiz. Boshna degan, o'sha magazinni topib qo'ydi Nargiza opa. Otasining o'limidan keyin kelib Nargiza opa bilan ofisda o'rinda ko'rishib, o'sha magazinlarni oldiga ko'rsatgani ketishdi. Keyin fevralda oxirrog'ida fevral oyi oxirida Rustamni yolg'onlarini bilib qoldi. Undan oldin Rustam shunaqa buyruqlar bergandiki, Nargiza opamga Nargiza opa umuman pulim qolmadi, chunki o'sha 40 ming dollar jami bergandan keyin o'zida rostdan ham mablag' qolmagan. Qolmagandan keyin boshqa odamlardan pul ololmayapman desa, sen bitta zavod nima korxona ochgin, MTZ ochgin, MTZ'ga faqat rahbar qilib o'zingni tayinlamagin. Boshqa rahbar qilgan. Sababi sen men bilan Toshkentga kel desam yugurib kelishing kerak. Hatto bir xilda o'tiradigan stabilni rahbar qilasan, o'zing bo'lmagin degan. Keyin pul oldi berdilarini ham faqat o'zingni plastiging orqali o'zing olgin. Chunki falshipka pullar bo'lishi mumkin deb shunaqa qilib buyruq bergan. Shartnomani qanaqa qilay desa, shartnomani odamlarga shuna aytkinki, o'sha shakar bilan go'sht olib kiramiz, dori-darmon olib kiramiz degan. Keyin ularni oborot qilib turib, shundan sizlarga ham bizga ham foyda bo'ladi. 25%dan 35%gacha qilib berasan. Olayotgan pulingni mablag'iga qarab turib, necha puliga qarab turib deb Rustam buyruq bergan. Nargiza opa shu tariqasida ko'p odamlardan pul olgan. Uni ichida har xil summali bo'lgan, 500 dollar ham, 500 ming ham, 1000 dollar ham, 5000 dollar ham, 10000 dollar ham bo'lgan. Odamlardan pulni olgan, naqd berganlarni plastikga tushirib, sraz Rustam akaga tashab bergan. Bularni ham asosliligi uchun nimasi screenshot qilib olgan, ularni ham taqdim qilamiz. Shu tariqasida Rustam Nargiza opadan har doim har qanaqa nimaga bo'lsa ham pul kerak bo'lsa so'rab borgan. O'zini bilda yuradigan ishchilarini oyligigacha Nargiza opadan olgan, buxgalterlargacha Dali Paxta makani qizi Nilufar Daliyevani ham nimasiga o'zini firmangga ishga qabul qilgan, oylik ajratgan unga deb unga buyruq bergan. Keyin nimani ham
Nalogda to'lash kerak ekan, firma nalogini desa, men o'zim hal qilib beraman, ishing bo'lmasin deb ularni ham nima qilgan, yoforgan. Maqsad meni tushunishim bo'yicha hozir o'ylayapman. Maqsad shuna bo'lganki, Rustam akada. Chunki chexlar shartnomasiga asosan bular 7,5 yevro o'tkazgandan keyin Chexiya O'zbekistonda nima deydi? O'zbekistonda bizni shotimizga katta mablag'da summa o'tkazib turib, bizni zavodimizni qurib berish kerak bo'lgan. Lekin shu bilib qo'y, bu chexda nimasi ani vakili Yevgeniy bilan ham gaplashdi. Gaplashmagan Yevgeniy bilan. Men o'zim Limbirskiy rahbari bilan gaplashyapman. Yevgeniy aldayapti ekan deb Nargiz opa bilan Yevgeniyning aloqasini uzib qo'ygan. Sababi pul o'tkazmayotgan Yevgeniydan bilib qolmasligi uchun ekan. Biz uni tushunmayapmiz. Rostdan ham Yevgeniy endi matta rahbarini nomini sotib ish qilayotgandir, aldavorgandir degan deb o'ylagandik. Fevral ayının oxirida Nargiz opaga bittash Mahbuba ismli qiz telefon qilgan. Buni Nargiz ismli qiz ham tasdiqlab beradi. Mahbubaga o'sha Rustamda sherigi Sharof aka telefon qilib, Rustam aldayotganini, otasini hayti o'tgandan keyin Rossiyaga ketib bormoqchiligini aytgan. Nargiza qancha pul o'tgan, o'tkazgan unga qancha pul bergan, tezda qaytarib olsin. Hech qanaqa zavod qurilishi batta nima umuman unga pul o'tkazgan yo'q degan Sharof ismli shaxs. Mahbuba Nargizani oldida o'tirgan bo'lgan. Nargiza degan o'sha ikkovi chevar qiz sraz Nargiza opaga telefon qilishgan. Nima Rustam aldayapti, nima tezroq pullaringizni qaytarib oling, qancha pul bergan bo'lsangiz ham deb nima qilishgan. Telefon qilishgan. Nargiz opa shubhalangan. Keyin Rustam akadan pullarni qachon qaytaramiz? Odamlar pulini so'rayapti. Men topolmay qoldim. Ularga har oyma-oy zo'rg'a nimasini protsentini tashab beralyapman xolos. Shartnoma tugagan nimalarimiz bor, klientlarimiz bor. Ular pullarni naqd qilib qaytarib berishimiz kerak degan Nargiz opa. Rustam ana mana deb aldagan. Keyin Yevgeniyga chiqqan Nargiz opa ham Telegram orqali telefon qilib gaplashgan. Yevgeniy hech qanaqa Rustam hattoki shotni ham so'ramaganligini, hech qanaqa pul o'tkazmaganligini aytgan. Menga pul o'tkazdin deb aytdi. Rustam biz nomimizni sotib Toshkentda har xil ishlar qilyapti. Biz o'zimiz Rustamni ushlab olsak, rahbarim qattiq jazolayman degan maqsadda nima qilib gapiribdi. Rustamga tezda ariza bergin debdi. Keyin Rustamni oldiga qo'rqqandan arizabim 8-chi martdan keyin Toshkentga bordi. O'shanda ham Mahbuba guvoh bo'lgan. Billa borishgan, borib Rustamni o'sha bitta kafeda ko'rishtirishgan, majburlab. Ko'rishganda Rustam pullaringni qaytarib beraman Nargiza. Sen asabiylashyapsan hozir deb o'zini tinchlantirgan. Keyin o'sha pullarni olgan odamlarga ashatda telefon qilgizirgan. Aytsa, men 28-chi martda o'zimni yuristlarim bilan billa boraman degan. Yuristning aloqasi bor. O'zingiz kelib hal qiling. Odamlar meni uyimga kelyapti desa, men boraman, men hal qilib beraman deb shunaqa degan. 28 mart kuni 2022 yil hammani Rustam telefon qilib to'plagan ofisga. Biz ham Nargiz opa bilan ofisga borib turganmiz. Bitta-bitta odamlar kelib, ashatda katta urush bo'lib ketdi. Urush bo'lib odamlar shu darajada pulda nimasida Nargiz opaga erkaklar nima uraman deb yultuvelargacha otvorishgan. Ular zo'rg'a ajratib, tinchlantirib chiqarib yubordik. Hammani jo'natib yubordik-da. Keyin o'zimiz o'sha yerda chiqib va o'sha Rustam akaga ariza yozgani Gorajilga bordik. Borib ariza yozib qaytib chiqqanmiz. Shundan keyin mana Rustam aka yo'q, Rustam akani orada o'sha Gorajilga yozgan arizamiz bo'yicha Nargiz opa bilan meni nimaga chaqirishdi? Ko'rsatma olgan, chaqirishdi, ko'rsatma berganimizdan keyin men bermadim, birinchi Nargiz opa o'zi berdi. Bu qizdan keyin olamiz deshti. Shu bilan qaytib ketganimizdan keyin u dela iyulda 22 yil oyigacha yopilib ketdi. Iyulda oxirroqda 20-chilardan keyin Nargiz opa nima tadbirkorlarni qo'llab-quvvatlash qisqa raqamini topib telefon qilgan. Telefon qilib, ikkita ishim bo'yicha ariza bilan chiqqanman Gorajilga. Bittasi bo'yicha chaqirildim, bittasi bo'yicha chaqirilmadim umuman degan. Deganda keyin prokuraturaga tushgan, u ish prokuratura, viloyat prokuraturasi ko'targan arizalarni. Ko'targanda Rustamning delasi yopiq turganini, hech kimi bilan ishlamaganini bilib qolishgan. Bilib qolishi Nargiz opaning delasini arizasi bo'yicha boshqa yana Avaz aka degan tergovchiga oshirilgan.
Oshirilgandan keyin avvalgiga telefon qilgan 20 iyul 2022 yildan keyin telefon qilib, opa, kelsangiz ishingizni boshqatdan men ko'rsatma olaman. Men yangi tergovchiman. Buzini tanishtirgan. Borganmiz, borsak nima, o'sha boshqa odam Dilan'ın ahvalı, tan ahvalı dedi. Çünkü kana kılıp ispat kağızlarda bir genli bu sik aşın diye halatı turgan eken. 5 ay aradan vaxt otken bu sik o Dila umman işlenme gen eken. Rustam ki gen eken, kelip kursatma o gen eken, şubilan yapılıp getgen eken. Hali tegilme gen eken, koza atılma gen eken iş. Avazaki kursatıp Dilan'a maşa ahvalda oldum. Opa, endi xafa bo'lmaysiz, boshqatdan qilaman men hamma yo'q. Ha, isbotlarim, fleshkam, hech qanaqa fleshka menga berishgan yo'q. Isbotlaringiz mahvash xolos edi. Biz 80 ta listdan oshiq isbot beruvdik. Hatto bo'lsa 30 ta list qolgandi xolos. Yo'q, mana isbotlar, fleshkangiz umuman menga berishgan yo'q. To'g'ri tushuning, menga berilgani shu xolos deb o'zidan soqit qilgan. Keyin biz nariga tergovchimiz axtarganmiz, axtarajak u viloyat tergov bo'limiga kadr bo'lib o'tkazib yuborilibdi. Nimani tergov bo'limini shahardagini rahbariga kirib jalba qilsak, shahar rahbari ham bizga nimalaringiz deb fleshkalaringizni pulini men beraman, yo'qolgan bo'lsa yo'qolib ketgandir, tergovchi almashgan jarayonda deb bizga shunaqa deb tushuntirdi. Biz rad javobini berib qaytib chiqdik, boshqatdan dalil isbotlarni berdik. Berdik, u avazakiga biz rahmat deymiz, sababi 20 kunda ichida bizga jalamizni tiklab Rustam bilan yuzlashtiruv ishlarini olib borgan. Rustam bilan yuzlashtiruv jarayonida Nargiz opa o'zini telefoni bilan kirib, har bitta savollariga Rustamni nima qilib javob bersa, noto'g'ri desa, javob berish uchun galasavoylarigacha tayyorlab kirgandi. Shuna qilib, shu tarzda Rustamni bo'yniga qo'ygandi. Qo'yib Rustam indalmay qolgan, chunki har bitta gapirgan gapi uchun Rustamga isboti bor edi Nargiz opani. Shu tariqasi Avaz aka Rustamni ayiblab, o'sha zahotiyo uni qamoq jazosiga olib kirib ketgandi. Qamab qo'ygan ehtiyot chora qilib. Shunday bo'ldiki, ishimiz 2 oy, past 3 oydan keyin sudga oshdi. Sudga oshdi. Unda Nargiz opa udela bo'yicha jabrlanuvchi bo'lib o'tdi, o'zini chunki puli bor edi. Rustam ayblanuvchi bo'lib o'tdi. Keyin vaqt o'tdiki, nima sudga oshdi. Sud 3 hafta, menim adashmasam 3 hafta bo'ldi. Har bitta sudda o'zim ishtirok etdim. O'shanda hamma odamlar Rustam borligini, jabrlanuvchilar, pul bergan odamlar Rustam borligini bilamiz deyishdi, lekin ko'rishmagan, haqiqatini ko'rishmagan. Lekin Nargiz opa Rustam aka rahbarligini faqat u bilan maslahatlashib ish qilishini, hamma pullarni o'sha oborot qilib berishini Toshkentga rahbarimga jo'nataman, go'sht, shakar mahsulotlarini oborot qilamiz deb tushuntirganligini hammalari aytishdi. Lekin shunday bo'ldiki, Rustamni advokatlari nimaga sudga iltimosnoma kiritishdi. Delada Nargiz opani qismini va Asl akani qismini ko'rib chiqilishini, keyin yuzlashtirilmagan shaxslar bor, ularni yuzlashtiruv olib borishlarini iltimos qilib, Delani orqaga ayana Rustam qochib ketmasligini, uni ozodlikka chiqarib turish mumkinligini deb iltimos qilishdi. Bitta shu Rustam akani ozodlikka chiqarishmadi, qolgan hamma talablari amalga oshib, Delani 417 modda bilan orqaga qaytarishdi. Tergovda UVD'da bo'lishini aytishdi, Gorajilga ishlanishmasligini aytishdi advokatlari, UVD'da bo'lsin deb talab kirgizishdi. UVD'ga tushdi. UVD'da Husniddin ismli bitta tergovchiga qo'liga tushdi. U Husniddin yaxshi olib boryapti boshida, hammamizdan ko'rsatma oldi, odamlardan, bizdan, Nargiz opadan ko'rsatma, Asl akadan hammadan oldi, yuzlashtirib bo'ldi, Asl aka bilan yuzlashtirib bo'ldi, Rustam aka bilan yuzlashtirib bo'ldi. Keyin oxiri Asl akam 27 dekabr 22 yili Asl akani orqasidan kelganiga pul oldim, qarz olib berganman Nargiz degan odamlar bilan yuzlashtirib bo'ladi deb chaqirib turib tergovchi. O'sha kuni tergovchi almashib Ergashev Murod aka degan tergovchi bo'libdi, bizga ham xabarimiz yo'q edi. Almashibdi, yuzlashtiruv bo'libdimi, bo'lmabdimi xabarimiz yo'q. Keyin Nargiz opam bo'yniga shu 168 ni qo'yishib, aybdor qilishib, odamlar sizdan talab qilyapti pullarini deb shunday qilib ayb qo'yishibdi.
ayıp qo'yishib o'sha zahoti yo'q olib kirib ketishdi. Bizga telefon qilishdi. Nargiza opa telefon qildi menga. Men advokat telefon qildi. Bolalari biz bilan edi. O'sha bolalari uyga ketdimi, xotirjam bo'lib, o'shanda aytdilar, sohibatda baqirib turdilar. Sohiba meni bo'ynimga qo'yishmoqchi. Men hech nima tanogam yo'q. Meni aldab chaqirishdi deb yig'ladilar. Menga men shoshilib bordim, ota-onasini chaqirdim. Chaqirib ota-onasi bilan ashida eshik tara turdik. Ayasi, singlisi kiraman desa kirgizdirishmadi ichkariga. Oxirgim ko'rib olaylik, gaplashib olaylik, chi bolalarini ko'rib olsin. Kirib ketayotgan bo'lsa deyishsa ham hech qaysi na Husniddin tergovchi telefonini ko'tardi, na shu Murod degan tergovchi telefonini ko'tardi. Hech qaysi ko'tarmasdan ichkariga kirib yuzlashtirishmadi, ko'rsatishmadi o'sha kun 27-dekabr kuni. Olib ketib bo'lishdi. Olib chiqib ketgandan keyin telefonlarni ko'tarishi bo'ldi, ketib qoldi xola, olib ketib bo'ldi dedi. Boshna deyishdi. Keyin 28-chi kuni bizga nima qilishdi? Bir kun muhlat berildi. Ehtiyot choraga nima zarar qoplansa dedi advokatimiz chiqib, zarar 60 000 dollardan oshiq bo'ldi dedi. 3-3ga bo'linadi zarar dedi. Tergovchi 3ga bo'linadi, o'zining qismini to'lasa chiqib ketadi deyishdi. Nargiz opani ayasi uyini garovga qo'yib turib, pul olib, bitta ayolga Abdullayeva Manzura opaga pulni berdi, tilxat yozdirtirib olib keldik, topshirdik. Topshirsak, uni inobatga olishmadi. Ertasi kuni advokatimiz kirsa, sanksiya olishlardan oldin advokatga prokuror aytibdiki, nima, shu prokuraturada prokuror shekilli menimcha, Abdullayeva Manzura opa bilan gaplashdim men, hech qanaqa bir so'm pul berilmabdi, shunchaki yozib bering deb iltimos qilingani uchun yozib berilishdi menga. Yozib bering deyishdi, ko'nglim bo'sh bo'lib yozib berdim dedi deb prokuror shunaqa debdi advokatimizga. Advokatimiz keyin shunaqa dedi, hech qanaqa unaqa bo'lgan yo'q, hech kim telefon qilgan yo'q dedi Manzura opa. Chunki bo'lmasam jinoyat sudi nomiga tushuntirish xati yozib bering. Shu Nargizadan da'vo dostonim yo'q, pullarimni oldim, hech kim menga zo'ravonlik o'tkazgan yo'q. Xuddi shu tariqasida tushuntirish xati ham yozib berdi Manzura opa. Uni ham inobatga olishmadi, bolalarini ham inobatga olishmadi. Birinchi 10 million deyishdi ehtiyot chorani. 10 million tugul 1 million ham topolmadik. Har o'sha kuni hammadan pul axtardik. Keyin kechga yaqin 25 million berar ekansizlar deb advokatimiz telefon qildi. Tergovchi o'sha Murod aka ergashib 25 million berishsa qo'yib yuboraman dedi rahbarimiz deb boshladi. 1 million topolmagan, 25 millionni umuman topolmadik. Shu bilan Nargiz opani olib kirib ketishdi. Biz bilishimiz bo'yicha Rustam aka hech qanaqa pulga bir biznes qilgani yo'q. Shakar bilan nimasini ham go'shiga ham biz xaridor topildi degan Nargiz opa, men ham topib Farg'onadan xaridor desa, yo'q, sen aralashmagin, men o'zim hal qilaman bular deb qo'shmagan Nargiz opani. Keyin bildikki, Rustamda nima Rossiya Federatsiyasida xotini bor ekan, o'zbek emas ekan, rus ekan, hamma pullarini o'shaqa jo'natganligi aniq. Biz xohlardik shu Rustamni plastikidan chiqqan pullarni ham tekshirishlarini xohlardik. Chunki Nargiz opa naqd pulan bergan, naqd plastikka tushirib turib o'tkazib yuborgan bo'lishi ham mumkin. Hozirda o'sha plastikidan o'tgan pulni tan olyapti xolos ekan Rustam aka, lekin ashuncha pulni Nargiz opa o'tkazganligini u aytgan nimalarga, odamlarga, plastiklarga, mashinasini remontigacha Nargiz opadan so'ragan buni. Buni isbotlari bor. Screenshot qilingan holatda tayyor. Ularni ham taqdim qilamiz. Ularni hech kim inobatga olmayapti. Faqat o'sha Rustamni plastikga tushgan pullarni inobatga olishyapti xolos. Biz so'rab qolardikki, shularni hamma dalil isbotlarni o'tirib, o'qib, SMS'larini galsavoylan birma-bir eshitib, Rustam qanaqa qilib aldaganligini, qaysi yo'llar bilan pul olganligini aniqlab aniqlashlarini, to'g'ri qaror qabul qilishlarini so'rab qolardik.